Qanday chiqadi endi, ya? Aya, bunga duosini o'qib chiqish kerak. Qarang. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Ha, beparasatlar bunga oyoqni cheshib chiqardi qo'y. Tavba qildim. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Aya, aya, sekin tavba qiling. Tavba qildim. Voy, qoch, qoch. Bu narsalar yetimmi deyman, hech kim pulni so'ramayapti. Hech kim pulni so'ramayapti, boshim yevro. Voy, otangni uyim, a? Bu korzinka, bu kassasi bor. Aya, maniki qistab ketdi. E, qisib tur. Qizim, shularni hisoblab yuboring. 10 ta shokolad yebdilar. Manikidan hisoblang, bitta olma yedim. Ana, bitta olma yedim, bitta olma yedim, честный man. Aya, bu katta-ku. Ha, hech nima qilmaydi. Зато 3-4 yil kiyasan. Men senga boshqa kurtka olib bermayman, bachcha. Aya, maniki qistab ketdi. E, qisib tur. Ayajon, Ha, jannat onalar oyog'i ostida deyishadi. Nima demoqchisan? A, bitta oyoqchamga tuflicha olib bering. E, tir jahon. Man nima qilay, qisib turaveraymi? Qisib tur dedim men senga. A, bor 500 so'm turadi.